Aziz yurtdoshlar, bugungi kunda yurtimizda koronavirusning tarqalishini oldini olish hamda fuqarolarimizning xavfsizligini ta'minlash maqsadida hukumatimiz tomonidan kechiktirib bo'lmas choralar ko'rilmoqda. Ushbu hayotiy zarur choralarning yana biri bu aholini ommaviy transport vositalarida harakatlanishini cheklashdir. Bugun 22 mart kundan boshlab Toshkent shahrida barcha jamoat transport vositalari, avtobus, metro hamda yo'nalishli taksilarning harakati to'xtatiladi. Hozircha bu holat viloyatlarga taalluqli emas. Toshkent shahri ko'chalarida harakatlanish faqatgina taksi va shaxsiy yengil avtomashinalarga ruxsat etiladi. Fuqarolarimizdan iltimos qilamiz. Mazkur cheklovni to'g'ri qabul qilib, karantin qoidalariga rioya qiling. Taksi xizmatini taqdim etuvchi barcha kompaniyalar narxlarni sun'iy oshirmasliklari haqida ogohlantirilganlar. Hurmatli fuqarolar, zaruriyatsiz ko'chaga chiqmang. O'zingizni hamda oila a'zolaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Ortiqcha hissiyotlarga berilib, turli mishmishlarga ishonmang. O'zingiz ham diqqat, hurmatli fuqarolar. Koronavirus epidemiyasi oldini olish maqsadida respublika maxsus komissiya qaroriga asosan joriy yilning 23 mart kunidan boshlab barcha fuqarolar ko'cha va jamoat joylarida shaxsiy himoya vositalari va niqobda bo'lishlari talab etiladi. Joriy yilning 24 mart kuniga qadar ko'cha va jamoat joylarida shaxsiy himoya vositalari va niqobsiz bo'lgan shaxslarga ogohlantirish beriladi. 2020 yilning 25 mart kuni soat 6:00 boshlab ushbu holat qayd etildi. Badal hisoblash miqdori bir barobar miqdor. Mazkur holat yana qaytarilgan bo'lsa, badal hisoblash miqdorining 3 barobar miqdorda jarima qo'llanadi. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi